joylarini ham gapirganda qo'shib ketarmi yoki savollaringizga anaqa qilib ketarsiz. Xalq bitta probni salomlash o'qib boqaychi. Demak, hozirgi tadbir Xalq ta'limi vazirligi boshchiligida. Xudo xolasa, bizda bemalol gaplashib turasizlar. Men 5-10 minutdan kelaman, tepadan ham sizga. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bitta testni boshlab olsanglar, to'st gapirib mikrofonni tekshira olsangiz. Gapiramiz. Anaqa nazgina qayrasmi yo to'g'ri xolis? Ha, o'zingiz nima qildingiz? Ha, ha. Siz stol bilan edingiz. Ha, mayli, mayli, qaysi qo'lingiz. Siz o'zingiz bitta infarktda deshlis. Ha, infarkt. Intervyular bilan asos. Ha. Shunaqa sen bo'ladi. Yaqindan keldingiz. Yo'q. Infarktni birga ochganmiz Hasan aka bilan. Loyiha muallifi bo'lganman. Toshkent telekanalida jurnalist bo'lganman-da. Ko'rsatuv muallifi sifatida ishlardim birgalikda. Toshkent nimada chiqqan? O'sha kanalda birinchi chiqqan bu. Toshkent telekanalida oldin ko'rsatuv edi bu. Ko'rsatuv faqat bo'lib ketardi. Keyin YouTubega har bitta sonni joylab borardi. Keyin sekin-sekin yildan yilga o'sish bo'ldi. Shunaqa binolar olindi. Birinchi podvalda boshladik. Keyin yana boshqa binoga o'tdik. Shunaqa qilib kattalashtirib oldik. Birinchi anaqani ko'rganim men YouTubeda uchratganim. Ground Zero'da Hikmat aka bilan bo'lgan intervyu. Uni birinchi marta Hasan Husayn aka o'zlari o'n paytda bir-birimizni tanimasdik-da. Uni voy ovozimizni tekshirasiz. Bu paytda Hasan Husayn aka o'zlari ikkita sonini olishgan bo'lgan, keyin to'xtatib qo'yishgan. Siz o'zingizni ham silga tashab turaman. Mehmonlar olishgan paytda o'zingiz tekshirib aniq qilib o'tirasiz. Xo'p, bo'ladi. Chunki to'xtab qolgan bo'lgan bu loyiha ularda. Men bo'lsa, men ham xuddi shunaqa loyiha qilayotgan bo'lganman. Bilmasdim, infarktor borligini. Bir xil bo'lib qolgan. Keyin siz nima televideniyada qilayotgan bo'lgan? Televideniyada qilayotgan bo'lganman. Nomi boshqacha bo'lgan. Muvaffaqiyatim sirlari degan loyiha. Boshlaymiz, chiqib olsangiz, boshlaymiz. Men kelib turaman. Ha, ha. Mehmonlar ham kelib turaman. Ha, ha. Bismillah. Boshlaymiz? Boshladik. Assalomu alaykum barcha aziz kuzatuvchilarimizga. Bugun M-Factor binosida judayam bir ajoyib uchrashuv bo'lib o'tmoqda, ya'ni Xalq ta'limi vazirligi boshchiligidagi tayanch nuqtasi deb nomlangan, ta'limga befarq bo'lmagan, ta'lim jonkuyarlardan iborat bo'lgan, shu soha vakillaridan iborat bo'lgan, qolaversa tadbirkorlar ishtirokida mana shunday bir klub bo'lib klubni uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Ya'ni bugungi uchrashuv tayanch nuqtasi klubini bugungi uchrashuvi bu ilk uchrashuv M-Factor binosida bo'lib o'tmoqda. Va aynan mana shu uchrashuvni ahamiyati haqida, undan ko'zlangan maqsad borasida siz azizlarga imkon qadar ma'lumot yetkazib turishga harakat qilamiz. Bugungi, demak, ilk mehmonimiz esa, ya'ni aynan shu tadbir doirasida o'z fikr mulohazalari bilan o'rtoqlashish maqsadida ayni damda bizni studiyamizdalar. Assalomu alaykum, Murod aka. Va alaykum assalom. Kelibsiz. Shu o'rinda bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimizga tanishtirib o'tamiz sizni. Dakor IT kompaniyasi, Eurosoft kompaniyalari rahbari, qolaversa Avlo podcast loyihasi asoschisi Murod aka Sodiq. Aynan hozir ham suhbati bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rganimdan juda ham xursandman. Rahmat. To'g'risi taklif qilganlardan. Mana shunaqa bir tarixiy kunda shu klubni bir dargohida o'zimizga o'xshagan akalar, opalar, bir jonkuyarlar bilan birgalikda o'tirib bu mavzuda suhbatlashish o'zi to'g'risi shu kunlarga yetkazgani uchun Alloh taologa beadad shukrlar qilamiz. Murod aka, o'z fikr mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashsiz. Aynan mana shu
uchrashuvni mohiyati nimadan iborat, ko'zlangan maqsad nima, nima uchun siz bu yerdasiz? Tayanch nuqtasi bir klub formatida tashkil qilinyapti. Bu birinchi uchrashuvimiz. Men to'g'risi tayanch nuqtasiga taklif qilgan, Husonaga taklif qildilar. Keling, siz ham mana shunda qatnashib ko'ring dedilar. Va mana hozir suhbat bo'lyapti. Tashqarida narga nimada xonamizda suhbat ketyapti. Baxtiyorga keldilar, Xalq ta'lim vaziri Hasan aka so'zga chiqdilar, ko'pchilikka gaplab so'zlarga chiqishyapti. Asosiy mavzu shundaki, mana rivojlanishimiz haqida biz qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, u IT bo'ladimi, ta'lim bo'ladimi, qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar, hamma narsa baribir bilimga, iqtidorga, tajribaga borib taqaladi va qaysi sohada suhbatlashmaylik, kadr yetishmasligi haqida gap ketadi. Kadr yetishmasligini yanada ildizlarini topishga harakat qilsak, o'sha institutlar, universitetlar, kollej, undan keyin maktab, bog'cha va hokazo ota-onalarning o'rni ta'limdagi hamma narsaga borib taqaladi. To'g'risi, mana oxirgi 5-6 yildan beri berilgan erkinliklar, buni tan olishimiz kerak. Shu matbuotdagi erkinlik, tadbirkorlar uchun berilgan erkinliklar endi kelib mana ta'lim sohasiga ham qaysidir ma'noda mustaqil erkinlik darajasiga keladi. Ya'ni davlat ta'limga qayg'uradi, doim qayg'urib kelgan, lekin o'zaro ko'ngillilar qayg'urishi, o'zimiz qayg'urishimiz, shaxsan men qayg'urishim yoki boshqa tadbirkorlar yoki boshqa ilm soha vakillari, muvaffaqiyatga erishgan insonlarni davlat qilish kerak deb emas. Kelinglar, o'tiringlar, mana bu yerga biz ham o'ylaylik. Ta'limni qanaqa qilib isloq qilsak bo'ladi? Nima qilaylik? Qayerdan andoza olaylik deb ana boshni boshga qo'yish deydimi? Sol ustiga do'ppini qo'yib o'ylaydigan narsaga o'xshagan bir vaziyat hozir. Ya'ni tayanch nuqtasi klubi ta'lim jonkuyarlari nomi ostida yig'ilib erkin bir fikrlashish, o'rtoqlashish, hammani o'ziga xos shaxsiy hayotiy tajribasi, biznesdagi tajribasi, ilmiy tajribasi, kimdir qaysidir mamlakatlarda yashab kelgan masalanda hamma soha vakillaridan yig'ilgan anu qaymoqlari, tajriba tomonidan qaymoqlari bir joyga yig'ib, xudo xolisi hozir mana rejalashtirilyapti ta'lim bo'yicha bir strukturni ravishda bir konsepsiya yozish, strategiya qilish ma'nolarida hammani anu boshidagi ssenariysini qog'ozga tushirib bir strukturni formatga keltirish ham haqida bir erkin bir suhbat qilyapmiz shu mavzuda. Mani kelishimi nimasi ham shu, asosan mana shu millat vakili sifatida, mana shu xalq vakili sifatida, oddiy bir qora ko'z, qora qosh vakil sifatida biz bilgan narsamizni, o'rgangan narsamizni, malakamizni, tajribamizni o'rtoqlashishimiz shart. Majbur menga nima u mani ishim mazku deyishimiz bu ayniqsa ta'lim sohasida mutlaqo o'rinsiz deb hisoblayman. Shuning uchun men juda ham xursandman. Ya'ni bu narsani boshlaganimizni o'zi bir katta narsada, to'g'risi. Xudo xolisi sekin-sekin keyingi tadbirlarimizda, keyingi nimalarimizda yanada bir boshqacharoq formatda, kengroq formatda bu narsalar yana tashkil qilinishiga ishonaman. Aynan mana shu hozir uchrashuvda kuzatib turibman, mehmonlar bir anketdan kelishyapti. O'zini sohasini juda ham bir nima deydi, yetuk mutaxassislari, tajribali insonlar, bilimli insonlar bir joyga jamuljam bo'lishyapti. Bu ham juda ham bir katta voqea bo'lsa kerak, chunki bu O'zbekistonda ilk marotaba bunaqa uchrashuv bo'lyapti, to'g'rimi? Birinchi marta. Hozir vazirimiz Baxtiyor Odilovich ham so'zga chiqqanda aytdilarki, bu uchrashuvni asosiy maqsadi umuman xalqni ta'limga bo'lgan e'tiborini yanayam kuchaytirish degan bir fikrlarni aytib o'tdilar. Siz nima deb o'ylaysiz? Qanaqa yo'llari bor ta'limga bo'lgan e'tiborini xalqda kuchaytirish uchun? Qanaqa bir yo'llarni, uslublarni qo'llasa bo'ladi? Bilasizmi, bu narsani kuchaytirish deb
to'g'risini aytishimiz kerak. Mana takomillashtirishni, takomillashtirishni, takomillashtirish deb bu tomonga ketmasdan, ya'ni davlat yoki kimdir qanaqadir farmon chiqarib, qo'l qo'yib, uni qil, buni qil deyish bilan ish bitmaydi-da. Ya'ni hech narsa qila olmaymiz. Ya'ni o'sha eski toz, eski hammom narsa bo'ladi. Lekin xalqaro maydonda mana hozir bilim iqtisodiyoti davrida. Oldin o'sha sanoat davri bo'lgan bo'lsa, kimdir ishlab chiqarish bilan bo'lgan bo'lsa, bu yog'iga kim bilimli bo'lsa o'sha rivojlanadi. Bu shaxs sifatida ham boylik istamoqchi bo'lganini faqat bilim bilan. Bilimsiz odamlarni boy bo'lish tendensiyasi bora-bora kamayib boryapti. Ya'ni bilimsiz odam muvaffaqiyatga erisha olmasligi ayniqsa hozirgi biz yashayotgan davrda aniq isbotini topgan narsa. Ya'ni zamon o'zi yetib keldi. Bu narsa chet elda, o'sha g'arb davlatlarida, rivojlangan davlatlarda 15-20 yil, 30 yil oldin boshlangan tendensiya edi. Bizda mana sekin-sekin yetib kelyapti, ya'ni bilim iqtisodiyoti. O'shaning uchun biz bitta narsani xohlardikki, o'sib ulg'ayib kelayotgan yoshlarimiz, hozirgi yosh ota-onalarimiz, mana shu fuqarolarimiz shuni tushunishimiz kerakki, bilimsiz hech qayoqqa bora olmasligimiz. U o'sha oila miqyosida ham, mahalla miqyosida va butun respublika va butun dunyo miqyosida ham aynan shundayligida. Bu bo'yicha andozalar juda ko'p. Mana Hindiston modeli. Hozir hindlar IT sohasida ham, biznes sohasida ham katta-katta kompaniyalarni Amerikada boshqa joylarda boshqaryapti. Biz ishlatadigan, biz foydalanuvchi bo'lgan tizimlarning hammasini tepasida masalan hindlar turibdi. Yoki mana Belarusiya, Ukraina modellari IT sohasini olib qaraydigan bo'lsak-da. O'shaning uchun biz Bezodaki Hoshimov bilan ham Avlo podkastda suhbat qilgan edik. Juda zo'r fikrlar aytdilar. Men savol berdimki, aka, nima deb o'ylaysiz, nega kitob o'qimayapti? Nega odamlar bilim o'rganishga qiziqmayapti? Deganimda aytdilarki, bu narsani birinchi o'sha Maslov piramidasi bor-ku. To'q odam to'q bo'ladi, keyin kiyimga ehtiyoji qolmaydi va hokazo chiqib piramidani bir nimasiga yetganda, keyin bir xalqparvarlik boshlanadi, jamiyatparvarlik boshlanadi, odamlarga bir patriotizm boshlanadigan etapga chiqadi-da. Ya'ni to'g'risini aytish kerak, birinchi bizda ilmga intilmaslik muammosi o'sha bir moddiy yetishmovchilik deymizmi, moddiy moddiyatparastlik deymizmi, qaysidir ma'noda bir ko'pchilik omma deb gapiraylik, ommadan o'sha boy odam kim desa, bizda mashinasi bor yoki uy joylari bor, darvozasi kim qo'shnisinikidan kattaroq, ha? Yoki oyiga qanchadir pul topayotgan odamlarni tushunishadi-da. Lekin bu narsa sekin-sekin o'zini nimasini oqlamayapti. Ya'ni biz o'sha kommunizmdan chiqqan paytimizda asosiy mehnat bilan shug'ullanuvchi, sanoat bilan shug'ullanuvchilar yoki qishloq xo'jaligida shu kolxozda yoki zavodda ishchi bo'lib, oyma-oy oyliklarini olib yurishgan bo'lganda. Endi bundan buyog'iga mana tadbirkorlik qarang, hozir ilgari biz choy qovchi, olib sotar deydigan odamlarni hozir biznesmen, tadbirkor deyapmiz. Ya'ni ularni sharaflayapmiz, ularni nomini jamiyat orasidagi o'rnini ko'taryapmiz, ulug'layapmiz. Endi hozir shunaqa etapga keldikki, tadbirkorni tadbirkor qilgan yoki biznesmen biz ulug'layotgan odamlarni yuqoriga chiqargan narsa bu bilimligini tushunyapmiz. Asosiy narsa o'sha Hojiboy Tojiboy nimasi ham o'rinli bo'lgan. O'sha paytda aniq to'g'ri hazil qilgan o'qituvchini o'sha to'y nimasini keltiradi-ku, tushirib olib tepaga traktorchini chiqarish. Endi biz bilyapmiz bizga ta'lim kerakligi va ta'limda o'qituvchilarning o'rni ma'nosida. Ya'ni qachon odamlar o'qiydi? Qachon o'qigan narsasini moddiylashtira olsa, bu narsani pulga chaqa olsa-da, iqtisodiy nimada Bezodaga shunaqa tushuntirganlarda. O'shaning uchun hozir bu narsa birinchidan xalqaro tendensiya o'zi yetib keldi bilim iqtisodiyoti va O'zbekistonda ham oxirgi 5-6 yilda ko'ryapmiz. Bilim bilan faqat yuksalish mumkinligini
bilimsiz eskicha o'rmon qonunlarida bizneslar bo'lardi bizda. Kimidir kimidir olib qo'yadi, kimidir kimidir tanishi telefon qildi, uni meniki, mana senikilar tugadi. Bor hali ham, ozmoz bor, lekin kim hozir bilimli bo'lsa, o'sha rivojlanishi, o'sha o'sishi aniq ravshan bo'lib qoldi. To'g'ri aytasiz. Murod aka, keling, siz vaqtingizni unaqa ko'p olmaymiz. Ichkarida juda ham bir qizg'in suhbat ketyapti. Asosiy uchrashuv bo'layotgan xonaga sizni kuzatib qo'yishdan avval bir kichkina yana bir savolim bor edi. Aynan bu tayanch nuqtasi klubini uchrashuvini, bu uchrashuvni tashkillashtirishdan ko'zlangan yo'q. Nima demoqchi edim? Aynan tayanch nuqtasi klubi uchrashuvini tashkil etilishidan juda ham bir ezgu, katta maqsadlar ko'zlangan, to'g'rimi? Bu maqsadlarga erishish yo'lida siz o'zingiz tomoningizdan qanaqa hissalar qo'shmoqchisiz? Bilasizmi, mana shu klubga a'zo bo'lgandan keyin birinchi bergan savolim o'zimga mana shu bo'ldi-da. Men nima qilishim kerak? Ya'ni ertaga kengash tuziladi, kimdir rais bo'ladi, kimdir o'rinbosar bo'ladi, org struktura deymiz-ku. O'shanda bizni ko'pchilik o'ylaymiz, ha, bo'ldi, o'shalar saylandi, o'shalar aniqlandi, ular bir narsa qilsin degan fikr bo'ladi-da. Lekin mana shu birinchi o'zimga savol, nima qilaman dedim-da. Nima qilsam mana shu tayanch va u orqali xalqimiz, xalq ta'limi, oddiy bir o'sha qishloqlarda yurgan, mol boqib yurgan, men bilasizmi, xalq ta'limi deganda o'zim qishloqdanman. 8-9-sinf, umuman Toshkentga 9-sinf bitirib kelganman-da. Shungacha maktabga borardik, maktabdan keyin mol boqardik-da, qo'y boqardik, boshqa qilar, lekin ba'zi kitoblarimiz olib ketardim. Eslaymi, adabiyot kitobimni olib ketib, molimni yo'qotib qo'yganman. Kechasi bilan qidirganmiz, kitob o'qib ana qilib. Men o'zim uchun ta'limni rivojlantirish deganda o'sha shaharlardagi katta-katta universitetda o'qiyotgan boy bolalarning farzandlarini o'stirish haqida o'ylamayman-da. Nimagadir shu o'zimning yoshligim. Hozir shunaqangi yigitlar, yoshlar, qizlar bor, bilasizmi? Gaplashsangiz, fikrlashlari shunaqangi o'tkir, xotirasi shunaqangi kuchli. Ozgina imkoniyat bilan, ozgina vaqt ichida ham tez muvaffaqiyatga erishadigan insonlar, yoshlar minglab, millionlabdi. Aynan mana shularni qana qilib biz o'sha Garvardlarda o'qiydigan, yoki Garvardlarni Toshkentda ochadigan universitetlarni, akademiyalarni o'zimiz o'zbek tilida ochib qurib, unda ertaga amerikaliklar yoki nemislar yoki yaponlar kelib o'qiydigan universitetdan ochish haqida, o'qitish haqida, qurish haqida, xususiy maktablar haqida o'ylaymiz-da. Shu ma'noda mana shu tayanch nuqtasi klubi, xudo xohlasa, mana shu g'oyalarni, ideologiya deyapmiz-da, ya'ni maqsadlarni birlashtiradigan va uyg'unlashtiradigan, bir-biriga formulalarni qorishtiradigan va undan keyingi formulalarni chiqaradigan bir bir kengash bo'ladi, bir asos bo'ladi degan umiddaman. Xudo xolisa aniq bo'ladi bu narsa. Chunki buning boshlanishi qadam qo'yishimiz o'zi bu eng katta yutug'imiz deb o'ylayman. Rahmat sizga, Murod aka. Katta rahmat. Sizni esa asosiy zalga kuzatib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Juda ham xursand bo'ldim. Bunaqa suhbatlar ko'paysin, bunaqa tadbirlar ko'paysin. Shu o'rinda bilasizmi, mana M-Factor uchun Hasan aka, Husan akalarni men oldin ham Husan aka o'zlariga ham aytdim. 5-6 yil oldin tadbirkorlar orasida tan olishimiz kerak, raqobatchilik hasadroq ko'rinishda bo'lardi-da. U boy, nega men undan boyroq emasman yoki u qildi, men nimaga qila olmayman degan fikrlashda bo'linardi-da. Mana tan olamiz, Husan aka, Hasan akalarni mana shu ozgina sa'y-harakatlari, M-Factor jamoasini harakatlari bilan hasadlar tadbirkorlar ichidagi anaqaga havasga aylandi. Shunaqangi bir tendensiya shakllanyapti-da. Bir-birimizni hurmat qilish, bir-birimizdan raqobatlashish emas, kooperatsiya qilish, hamkorlik shakllanyapti. Shu ma'noda M-Factor jamoasi qilayotgan ishlardan Alloh rozi bo'lsin va xalqimizdan M-Factor jamoasi hammalarini duo qilib va qilayotgan ishlaringizga Alloh taoloni o'zi baraka berishini so'rab qolamiz. Sizga ham rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat sizga ham. Следующий. Майк молодца.
Rustam, keyingi odammi? Avloniy ilmiy tadqiqot instituti, avvaldan mana tanishish instituti bo'lgan. Aziz kuzatuvchilarimiz, ichkarida juda ham ko'p mehmonlarimiz bor. Aynan tayanch nuqtasi bu uchrashuvida tanlanganlar taklif etilgan. Kengi intervyu çekim. Jawohir Qarabarsin. Bu yil Abdulloh Avloniy nomidagi xalq ta'lim tizimi rahbar va mutaxassis xodimlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish institutida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil. Assalomu alaykum. Yaxshi mustaqillikka tuzumsiz. Kelaman. Avvalo Abdulloh Avloniy nomidagi ilmiy tadqiqot boshqarmasida bo'lib, qayta tashkil etildi. Mayli, mayli. Farqi yo'q. Markazlar uchun pedagogik muvofiqlashtiruvchi etib belgilandi. Bu geçin ise tizimga bo'lgan e'tirozlar, tanqidlar ortida qolgan institut aslida xalq ta'limi tizimi rahbar bo'lgan. Hozirgi tadbir haqida o'z fikrlaringizni aytsangiz bo'ladi, qisqacha intervyu bo'ladi. Uchrashuvdan ko'zlangan maqsad nima, mas'uliyat, ahamiyat nima? Institut va markazlarda shular haqida sizning fikrlaringizni bildirasiz, qisqacha keldi. Va vakant lavozimlarning kadrlarda davlat xizmatlari agentligining ochiq tanlovi orqali suhbat asosida tanlab olish yo'lga qo'yildi. Institutning yangi jamoasi ishni o'z yuzini, ya'ni brendini o'zgartirishdan boshladi. Institut tomonidan nomi bilan uzviy bog'liq bo'lgan o'zbek ma'rifatparvari Abdulla Avloniy ismining bosh harflari Badat va Peru belgilaridan foydalanib butun tizim uchun brend va logotip yaratdi. Mamy kromie, aziz kuzatuvchilarimiz, navbatdagi suhbatdoshimiz amaldagi tartibga ko'ra umum ta'lim maktab direktorlari har 3 yilda bir marta va pedagog xodimlar har 5 yilda bir marta malakasini oshirmoqchi. Bu degani qolgan 4 yil, 11 oy o'quvchi yangilik va axborotlardan xabarsiz qoladi. O'quvchilar qanday bilim va tajribaga ega bo'lishdan qat'iy nazar bir xil malaka oshirish kurslariga majburan jalb qilingan. Ya'ni ularning kasbiy ehtiyojlari o'rganilmagan. Bu kabi kamchiliklarni aniqlash maqsadida Abdulloh Avloniy nomidagi ilmiy tadqiqot instituti tomonidan tizim xodimlari ishtirokida so'rovnoma o'tkazilib, kamchiliklar aniqlandi. Endilikda tegishli qarorga muvofiq mazkur kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida 2021 yil mart oyidan boshlab hayot davomida qurilish tamoyillari bo'lgan xalq ta'limi xodimlarining har yili malakasini oshirishini ko'rsatib bo'yicha uzluksiz kasbiy rivojlantirish tizimi joriy etildi. Mazkur platformada ro'yxatdan o'tgan pedagog malaka oshirish kurslarining diagnostika testini 5-dan boshlaydi. Bu bilan eng kasbiy bo'shliqlar aniqlanib, tinglovchining individual trayektoriyasi shakllantiriladi va shu orqali kurslar tashkil etiladi. Platformaga malaka oshirish kasblari yaratishda e'tibor xorijiy va mahalliy xususiy sektor vakillari jalb etiladi. 4520 daqiqalik 290 minutda video kurslar. Chiqib ketdi, stop. Platforma orqali sertifikatga turistlar 39 nafar tizim xodimlari malakasi oshirildi. Uzluksiz kasbiy ta'lim platformasi o'quvchilarga mana bu uchrashuvga hozir ko'rib turibmiz, juda ham tanlanganlar taklif etilgan bu klub shunaqa insonlardan tashkil etilganki, o'zini sohasini mutaxassislari, professionallar va albatta qanaqadir bir xizmatlar bilan aynan ta'lim rivojiga hissa qo'sha oladigan insonlar jam bo'lishga juda ham ajoyib bir sostav deydi jamoa. Siz o'zingizni qaysi xizmatlaringiz bilan hissa qo'sha olasiz aynan ta'lim sohasini rivojlantirishga? Malaka oshirishga 5 yilda bir marta yoki 3 yilda bir marta kelgan tinglovchilar o'zida o'qitilayotgan ma'ruzalar yangilanmaganidan shikoyat qilishdi.
Yani uluslararası romantik sınırda yasa halkı dağılma bazı ödülü başarılı olsunca institut domandan kandidatlardan her bir yani geçe akboranlar yani bir yaşı öyle ki bazen bir yaşı yani yürümüşlerden uluslararası kasbı romantik sınırda cevap etmiş uluslararası uluslararası bu yönelişte qanday qilib o'zgartirish bo'yicha albatta fikrlar bor, fikrlar bilan ulashamiz. Yani qo'ldan kelgancha vaziyatni o'zgartirmasak, ta'limsiz kelajak yo'q. Hech qaysi mamlakatda. Demak, bugungi bu uchrashuvdan asosiy ko'zlangan maqsad ham aynan mana shu og'riqli nuqtalarga barham berish, to'g'rimi? Ularni bartaraf etish. Azgina aytib o'ta olasizmi? Voy. Voy, mikrofon qo'ymamiz-ku. Maqliroq atdi. Yani oylarım yani teknik zor olup etmişlerdi yani o zorla olabiliyor. Kişi falan toşu yapıyorsun. Ha bu arada yani zor var. Şimdi yine boş kattam. Ama boşlamış Sami bile çıkmıydı. Hiç bir daha kaytarsın. Ha ha. Ha ha. Azizlar, navbatdagi suhbatdoshimiz ko'pchilik uchun taniqli bo'lgan tajribali tadbirkorlardan biri Alisher aka Isayev bo'ladilar. Assalomu alaykum Alisher aka. Assalomu alaykum. Ko'rib turganimdan juda ham xursandman sizni. Rahmat. Sizdan juda xursandman. Alisher aka, mana bugungi tadbir ishtirokchilaridan birisiz. Tayanch nuqtasi klubi uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Bu uchrashuvdan ko'zlangan maqsad haqida biroz o'z fikr-mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Olim bor, hammaga assalomu alaykum. Ko'rsatuvga taklif qilganingizga katta rahmat. Mana klubdan avvalambor bu ajoyib bir yig'ilish bo'lyapti bugun. Yangi klub tuzilgan, aynan ta'lim sohasiga yo'naltirilgan, aynan yoshlarni maktabgacha va maktab yoshlari ta'lim tizimiga yo'naltirilgan klub. Albatta mana bu klubni hozir tashabbuskorlardan bittasi deb aytamiz. Bu mana yangi tayinlangan vazir bu sohada. Baxtiyor aka va men o'ylaymanki davlat tomonidan hozir zo'r qadam qo'yilyaptiki shu ta'lim sohasidagi xususiy sektorlarda va faqatgina xususiy emas balki ta'lim sohasida ishlaydigan chambarchas faqat mutasaddilar bilan emas balkim shu yoshlar bilan chambarchas ishlaydigan odamlarni yig'ilgan bir klubi bu degani biz haqiqatda real ko'chada nima real hayotda qanday og'riqlar bor nima g'oyalar bor degan bir platforma tuzilgan. Bu platforma orqali men o'ylaymanki hech qaysi og'riqli joy e'tiborsiz qolib ketmaydi va yechimini topishga birgalikda harakat qilinadigan joy. Alisher aka, mana inkor etib bo'lmaydigan haqiqatlar bor. Haqiqatan ham ta'lim sohasida og'riqli nuqtalar bisyorgina, talaygina, to'g'rimi? Menimcha aynan ushbu bugungi tayanch nuqtasi klub uchrashuvini tashkil etilishidan maqsadam asosan mana shu bo'lsa kerak, shunaqa og'riqli bir nuqtalarga barham berish, ularni bartaraf etish. Siz kelajakda qanaqa bir xizmatlaringiz bilan bu dolzarb bir og'riqli nuqtalarni bartaraf etishga hissa qo'shmoqchisiz? Kelajakda emas, bir ko'p yildan beri qo'shishga harakat bilan qilyapmiz. Mana bizda bir nechta loyihalarimiz bor ta'lim sohasida. Mana RoboKids, Transformers degan aynan robototexnika bo'yicha shu loyihalarni rivojlantiramiz. Undan tashqari mana tadbirkorligi biznes yo'nalishida ta'lim berishga harakat qilamiz. Undan tashqari hozir IT loyihalarimiz bor, aynan onlayn maktab, shu onlayn ta'lim, aynan shu maktab yoshlariga tegishli bo'lgan bir kuchli, men nazarimda kuchli bir platforma yaratilyapti. Ya'ni ta'lim sohasi biz uchun begona emas. Ota-onam ham ta'lim sohasida o'qituvchi bo'lishgan. Bu ikkinchi avlod uzi qonimizga singib ketgan yo'nalish. Men o'ylaymanki, endi shu narsa bilan yashaymiz, hayotimiz shu. Sizga rahmat deymiz, Alisher aka. Ko'p vaqtingizni olmaymiz. Ichkarida asosiy zalda suhbatga sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat katta, katta, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Omad. Rahmat. Rahmat Alisher aka. Charchamang.
Tehron'a boraman, boraman, xudo xolisa albatta boraman, voy. Intervyuni shartta to'xtatib chiqib ketaman. Chunki anaqa 2 gacha cho'zilar ekanda, menimcha 2 gacha o'tira olmayman. Sen o'z 2 da boshlanadi-ku tadbir. Xullas xotiroma boraman. Assalomu alaykum. Keling, nur kirib ketdi xonaga siz bilan birga. Ustoz shogirdi. Gapiraman. Mani chetda o'tirgan joyimda daftarim turuvdi-da, o'sha yerda zo'r gaplar yozib oldim. O'shani olib kelibering. Anaqa ketdilarmi? Kim? Vazir. Men ularga zo'r taklif bermoqchi edim. Bilmayman, ko'rmadim. Bu yerga kirmadilar-ku, chaqirmadi. Vazir ketdilarmi? Men ularga zo'r intervyuga bo'lsa kerak balki, tepada ham intervyu olamiz. Mana. Sohida pa, qaraysiz? Zo'r, rahmat o'zingizcha. Charchamayapsizmi? Nima bo'ladi hozir? Hozir shu tadbir haqida qisqacha fikrlaringiz yetasiz bo'ldi. Shu tadbir haqida. Voy, rahmat, baraka toping. Qatga qo'yiladimi? Xalq ta'limiga? Bu M-faktorga. M-faktorga. Xo'p. Demak, bo'sh ketyapti-da? Bo'sh ketyapti. Nima deb boshlash o'ylayapti? Hammaga bir xil boshlayveramanmi? Fikrlar. Hozir nechta odamdan oldingiz? 2 odamdan oldim-da. Prosta fikrlar. Ayol sifatida deysizmi? Ayol tadbirkor sifatida. Chunki ayollarimiz aniq faktorga uni chiqqanda ko'rdingiz-ku, toshlab tashlashdi erkak. Hali tayyor emas-da ayol tadbirkorligi. Qattiq tosh otib tashlashdi. Qimmatga tushgan xato. Ha, yo'q, bitta joyda ana aytdim-ku sizga. Odamni moliyaviy holatini qanaqa aniqlash mumkin? Uchta yaqin insoningizni tanlaysiz o'sha joyda. Odamlar hali fikrlashib tayyor emas-da. Shunga gapirishgan bo'lsa, undan boshqa fikrlagan bo'lishar. Voy, urush bo'lib ketdi. O'tda manikilar chiqib, ular bilan urushgan, o'tda erkaklar hali tayyor emas, ayollarni qabul qilishgan. Tushunmasmi? O'shanga erkaklarimizning fikrini o'zgartirishimiz kerak avvalambor, chunki faqat ayol erkaklar emas, ayollar ham juda ham yaxshi fikrlar berib, chunki boshqa oilan boshqalarga ham deb qarasiz ayol-da. Ayol bo'yin, erkak bosh. Qayoqqa burilsa, o'sha qayoqqa buriladi. Faqat uni tan olish. Boshlaymiz hozir. Boshidan boshlaymiz. Boshlangan. Boshlangan. Uzilmayapti. O'zimiz 40 qo'yamiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Tushundim. Demak. Azizlar, davom etamiz. Navbatdagi suhbatdoshimiz aynan mana shu tayanch nuqtasi klubi ishtirokchilaridan biri. Ayol tadbirkor, investor, ko'pchilik uchun ma'lum bo'lgan Shohida opa Ibragimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohida opa, sizni bugungi uchrashuvda ko'rganimdan juda ham xursandman. Tashakkur. Shohida opa, aynan bu uchrashuv haqida o'z fikr mulohazalaringiz, kutuvlaringiz bilan bo'lishsangiz. Bugungi uchrashuvdan fikrlarim qanday? Juda ham zo'r g'oya o'ylab topishibdi Xalq ta'lim vazirligi, chunki o'zlari mana aytganlaridek bitta bizani fikrimiz emas, biz tadbirkorlarning ham fikri, yana pedagoglarning fikri, biz bu yerda turib o'zimizni ko'ra olamiz, a tashqarida sizlar bizani ko'ra olasizlar. Sizlarning fikringlarni olgan holda ta'lim tizimini o'zgartirish kerak deb aytdilar. Har bir inson, har bir onami, otami o'zini farzandlarini yaxshi o'qishini xohlaydi. Yaxshi o'qituvchi, malakali o'qituvchiga bir shogird tushishini xohlaydi. Shu avvalambor o'qituvchilar bolalarga ta'sir qiladi, o'quvchilarga, o'quvchilar esa ota-onalariga. O'quvchilarni motivatsiyasini oshirish bu o'qituvchiga bog'liq. O'qituvchining motivatsiyasini qanday oshirishimiz kerak, shijoatini, mas'uliyatini qanday oshirish kerak degan savollar qo'yildi. Bu savollarga o'zim takliflarim bor edi, shu takliflarni berdim. Agar biz o'qituvchilarga kesib tashlaydigan joylar kesib tashlashadi hozir. O'qituvchilarni motivatsiyasini, malakasini va shijoatini oshirish uchun avvalambor ularni fikrlashini o'zgartirishimiz kerak. O'zingiz ham bilasiz. Mana hozirgi kunga qadar 10 mingdan ziyod o'quvchilarimiz bor. Moliyaviy savodxonlikdan dars beraman. Aynan moliyaviy va huquqiy savodxonlikni oshirish kerak o'qituvchilarni. Har bir insonni biror bir kasb tanlashdan oldin hammasini 100% aytaman. So'ragan kimdandir, qaysidir institutga kirishdan oldin qaysi kasb tanlasam ko'proq pul topar ekanman deb.
Aynan shu har bir kasbdan katta pul topishi fikrini beradigan bir fan bu moliyaviy savodxonlik bo'ladi. Mana siz ham o'qidingiz moliyaviy savodxonlikda, o'sha nechta odam kelib aytayotganki, biz mana hayotimizda hali siz bergan savollarni o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Ya'ni o'zimizni kasbimizdan, o'zimizni mahoratimizdan kelib chiqqan holda passiv qo'shimcha daromad manbalarini yaratish haqida o'ylamagan ekanmiz. Mana shu kelib, bizlarning fikrimiz o'zgargandan keyin o'zimiz ham qo'shimcha daromad olish boshladik deb. Bu bilan nima demoqchiman? Agar biz o'qituvchilarimiz moliyaviy savodxonligini oshirsak, ular o'zini kasbini sevib, o'sha kasbidan qo'shimcha daromad topsa, ana undan keyin malakasi oshadi. Chunki malaka oshirish hozir mana institutlari ochilyapti, yana o'quv kurslari ochilyapti. O'qituvchi borib o'qib kelyapti, lekin nima uchun malakasini oshirish degan savolga javobini bilmaydi hali. Malakasini oshirsa, ekspert bo'lsa, pul o'zi orqadan yugurib keladi. Adam gaplari bor, doim esimda shu turadi, qizim, sen pulni orqasidan emas, pul seni orqangdan yugursin. Qachon siz orqangizdan pul yuguradi? Qachonki siz o'zingizni kasbingiz ustasi bo'lsangiz. Ana ustasi bo'lganingizdan keyin yaxshi daromad ham topasiz, sizda shijoat ham paydo bo'ladi, motivatsiya ham paydo bo'ladi. Shohida opa, siz qayerda bo'lsangiz, pul mavzusi ko'tarilganda moliyaviy savodxonlik bilan bog'laganingiz ham bejiz emas. Haqiqatdan ham agarda o'qituvchilar, ta'lim nima deydi? Ta'lim sohasida faoliyat yurituvchi mana shunaqa ustozlarimiz, o'qituvchilar moliyaviy savodxon bo'lsa, siz aytgandek, o'zidan nima desam ekan, mablag'i, daromadi ko'paygani sari unga yana ham motivatsiya paydo bo'ladi, ishtiyoq uyg'onadi, ta'limni sevishni boshlaydi va borini berishni boshlaydi, o'z ustida ishlash hammasi zanjir bo'lib ulanib ketadi bir-biriga. O'z-o'zidan esa bu albatta ta'limni rivojiga ta'sir etmay qolmaydi. Ta'limni rivojlantirish uchun meni fikrimcha birinchi o'rinda o'qituvchilarni moliyaviy va huquqiy savodxonligini oshirsa, ana undan keyin qolgani ketaveradi. Chunki o'qituvchilar o'zini kasbini sevsa, darsni ham boshqacha o'tishni boshlaydi. Masalan, men ximiya va biologiya fanlarini maktabda juda ham yaxshi ko'rardim. Nimaga? Chunki meni o'qituvchim qiziqtira olgan aynan shu fanga. Siz ham bilasiz, masalan, matematikani yaxshi ko'rmagan o'quvchi boshqa maktabga borib, zo'r o'qituvchiga tushsa, matematikani yaxshi ko'rib ketadi. Nimaga? Chunki bizaga o'qituvchi shuni qiziqarli formatda o'tib bergan bo'ladi va motivatsiya bergan bo'ladi. Har bir fan juda ham go'zal fanda, lekin buni go'zalligini bizaga ko'rsatib beradigan inson bu o'qituvchi. O'qituvchi aynan kasbini sevsagina o'sha kasbini go'zalligini ham namoyish qilib beradi. Bu yo'lda hech qachon charchamang deymiz. Haqiqatan ham o'zingizni shu boradagi hissingiz bilan haqiqatan ham o'zingizni mana shu moliyaviy savodxonlik kursingiz orqali ham ta'lim sohasiga, umuman nafaqat ta'lim sohasiga, juda ham ko'p sohalarga, butun insoniyatga siz katta xizmat qilyapsiz. Mana shunday xayrli ishlaringiz bardavom bo'lsin. Va kichkinagina yana bir savolim bor. Aynan mana shu ta'lim sohasidagi og'riqli nuqtalar nimalar deb o'ylaysiz? Qaysi jihatlarni aynan tuzatish kerak? To'g'ri, moliyaviy savodxon bo'lish kerak. Buni tushundik, lekin bundan tashqari yana e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlarni nima deb o'ylaysiz? Ta'lim tizimini o'zgartirish kerak. Men o'zim 4 ta farzand onasiman. 3 ta farzandim oddiy maktabda o'qiydi, 1 ta farzandim chastni maktabda o'qiydi. Oddiy maktabda mana masalan boshdan qilay, adashib ketdim. Og'riqli nuqtalar juda ham zo'r savol. O'zim 4 farzand onasi sifatida maslahat bera olaman, chunki mana 2 ta farzandim oddiy maktabda o'qiydi va 1 ta farzandim mana bu yil lider maktabiga oldik, chastni maktabga. Bilasizmi, mani farzandimni o'qishga bo'lgan ishtiyoqi 180 darajaga o'zgarib ketdi. 2 ta oddiy maktabda o'qiydigan farzandim o'qigisi kelmayapti. Aynan shu o'qigisi kelmagani uchun o'g'limni biz chastni maktabga olib ko'raylik, qani o'zgararmikin dedik. Bilasizmi qanday bo'ldi? Dars o'tayotganda ham mana siz bilasiz, nimadir odamga bersangiz hissiyot orqali berish kerak. Agar bola hissiyotni his qilmasa, bizda qanaqa oddiy maktabda kelasiz, yozasiz, o'qiysiz, ketasiz. Lider maktabida bo'lsa, masalan, mani o'g'lim chastni maktabda har bir darsda har xil eksperimentlar, hissiyotlar orqali o'rganishyapti-da, o'shani natijasida o'g'limda bilimga bo'lgan ishtiyoq kuchayyapti. Va undan tashqari ularda biznes, masalan, yoshlikdan biznesni o'rgatish, moliyaviy savodxonlik darslarini ham yo'lga qo'yishgan. O'sha orqali bular o'sha darslar orqali bular
shu farzandlarni shuni anglab yetdikki, o'g'lim, agar kelajakda yaxshi pul topish kerak bo'lsa yoki yaxshi bir kasb egasi bo'lish uchun avvalambor nima kerak? Bilim kerakligini anglab yetdi. Qaniydi bizani ham oddiy maktabda ozgina sistemani o'zgartirganimizda edi. O'shanda farzandlarimiz bilimga bo'lgan ishtiyoqi yanada ko'proq bo'lardi deb o'ylayman. Ozgina sistemani o'zgartirish kerak, yengillik kiritish kerak. Bizda hali ham o'sha o'zimizni eski sarqitdan qolgan o'sha uni gapirmay qo'yaylik. Bo'ldi. Ta, siyosatga aralashib ketmas. Bo'ldi, Shohida opa. Hamcha shu yerda to'xtatamiz. Shohida opa, ichkarida juda ham bir ajoyib qizg'in suhbat ketyapti. Sizni asosiy zalimizga kuzatib qolamiz. Fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Kattakon rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. Rahmat. Menimcha yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Bo'ladi, zo'r. Obgina esa sizga zo'r chiqdi. Mayli, rahmat Dilfuza. Boringizga shukr. Rahmat sizga ham rahmat. Bo'pti, xo'p, charchamang. Ichkariga kirib ketasiz, xo'p. Ko'rishmasak xayr, Shohida opa. Ha. Oldilam. Ha, mana. Yaxshi ketyapti, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Keling, Feruza opa, marhamat. Ma'o, o'zim ham tayyormasman. Hozir tikrimmi bo'lsa? Ha? Tikrimmi? Yo'q, hozir yozib olamiz. Kitob qo'ysa bo'ladi. Ro'mollarga qistirib qo'yamiz. Voy. Qisqagina Feruza opa. Feruza Vahobova, to'g'ri? Vahobova. Siz bilan biz oldin Hasan akani uylarida ko'rishganmiz. Esingizdami? Tanidingizmi? Tanidim, endi boshqacha edi sizlar. Inkomsi bitta mashina to'xtadi. Yaxshi bo'lmadi. Yo, savolga qarab, to'xtanglar, keyin faqat menga ko'rsatasizlar. Xo'p, gap yo, naqa qilamiz hozir, kelishib olaylik. Nimalar deyishimiz aniq. O'zi asosiy maqsad hozir intervyudan qisqacha kichkinagina intervyu bo'ladi. Sizni fikr mulohazalaringizni bilmoqchimiz. Bu tadbir haqida, bu tadbirdan ko'zlangan maqsad haqida, bu uchrashuv qanaqa uchrashuv, nima maqsad qilingan bu uchrashuvdan, qancha vaqt, nima, как часто deydi-yu, ko'rishib turiladi. Kelajakda kutuvlaringiz, shular haqida fikr mulohazalaringiz bo'ladi, bo'ldi. Ikkovingiz ozgina 5-10 minut suhbat qilamiz siz bilan. Xo'sh. Lider maktabi direktori deb tanishtirarmidim? Kim deb tanishtiray? Nodavlat ta'lim muassasalari uyushmasi raisi, lider bolalar maktabining direktori. Ikkita dedi o'zingiz, men endi hozir ko'proq bitta jamoatchilik kengashiga nodavlat ta'lim muassasalari uyushmasi rahbari sifatida qatnashyapman. Nodavlat ta'lim muassasalari uyushmasi raisasi. Faqat shuni aytib tanishtirsam bo'ladi? Ha, bo'ladi. Kelgan maktab direktori hamman, конечно, shuni ichidaman-ku. Romanim yaxshi turibdimi, ishqirasiz. Ha, cho'l kezimda qvari ustiga 2-3 ta olimda chiqib qopti, peshaningiz o'rtasidan. Ha, bo'ldi. Ertalab bo'yuvdim, oqqarib ketdi chochim. Ha. Bugun endi oddiy hozi. Siz bashi yana bo'lib qopti, yaxshi, mashalloh. Mana yana kelin qiz. Siz ham yaqinlashib qopsiz ancha. Endi. Siz ham oldin boshqacha edingiz. Ha, voy gapirmang. Lekin yana ham anu nima deydi, yosh ko'rinmasiz, yoshargan deb. Ozdim. Ozib ketdim. Bilmayapti ozgan. Sog'liq bo'lsin deb. Umraga borib keldim, umra qilib keldim mana. Endi Alloh xayrlasin, inshaalloh Alloh dargohida qolasiz. Endi shu bitta niyatim shu yo'l, lekin men bitta endi ta'limni tashlab keta olmayman deb baribir biza. Bo'ldi, boshladim. Ruxsati yo'q-da. Ha, ruxsat.
Roman uğraşmayan. Anaqami farqi yo'qmi yoki ruxsat yo'qmi? Yo'q, hozir anaqa-ku. Endi bizam yosh o'tgandan keyin mumkin ekan anaqa. Anaqa jarayon yoshlar. Boshlaymiz. Voy? Yo, jali. Yo, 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 yo. Posilka deyishdi. Nasıl posilka deyishdi? Qo'rqdim ay, unaqa deb. Biz nimalar deb tashamadik, voy. Yo, yo, boshlay. Qo'y shu do'shangi deb bemalol o'tiraman deb mana. Azizlar, bizni navbatdagi suhbatdoshimiz, nodavlat ta'lim muassasalari uyushmasi raisasi, lider maktabi direktori Firuzapa Vahobova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Firuzapa, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Xudoga shukr. Firuzapa, mana bugungi tayanch nuqtasi klubi ishtirokchilari tanlangan insonlar ekan. Mana hozir ko'rib turibman, juda ham bir tajribali katta tadbirkorlar, o'zining sohasida yetuk mutaxassislar jamuljam bo'lishgan. Va Xalq ta'limi vazirligi boshchiligida juda ham bir ajoyib tadbir uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Bu uchrashuvdan sizni kutuvlaringiz nimalardan iborat? Biroz fikr mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Avvalambor minnatdorman bizani shu jamoatchilik kengashiga taklif qilishganidan. Oldingi jamoatchilik kengashi tarkibida ham bor edim. Menimcha shu tajribam ko'p bo'lgani uchun har holda mana ta'limdaman chunki maktabda ishlayman, maktabni boshqaryapman hozir ham. Albatta, hozir menimcha umuman olganda O'zbekistonni tez rivojlanishi uchun albatta ta'lim eng muhim omil. Buni hamma tushunadi, nafaqat ta'lim sohasini ichidagilar, balki har bir soha egalari menimcha bu ta'lim bilan bevosita bog'liqlik joyi bor. Mana agarda ishbilarmonlarni oladigan bo'lsak, ular kadrlar masalasi juda ham muhim ularga. Va kelayotgan kadrlarning kompetensiyaligi, ularni o'sha biznesga moslasha olishligi, umuman qanday soha bo'lmasin, shu sohaga layoqati bo'lib, muvaffaqiyatli ishlab o'z nafaqat o'zini oilasini boqishga, balki o'sha jamiyatga ham bir qandaydir his qo'shishi, bu men o'ylayman har bitta O'zbekistonni sevadigan, shu yurtni o'zini ona vatani hisoblaydigan insonlarni bir maqsadi bo'lish kerak deb bilaman. Aynan boya vazir shu to'g'risida gapirdilar. Endi Xitoyda diplomat bo'lib ishlaganlar uchun ertalar etdi ham u davlatga borib o'qiydiganlarning ichida ham har xil bo'ladi. Kimdir vataniga qaytish xohlaydi, kimdir o'sha yerda ishlashni xohlaydi. Lekin ayrimlar bor, mana hozir bilamiz, O'zbekistondan ham ko'plar chet davlatlarda ishlaydi, ko'plar ta'lim olish uchun u yerga boradi. Lekin ko'pchilik ishlayotganlar ham baribir shu davlatiga, o'zini yurtiga hissa qo'shayotganlar bor, chunki mana moddiy tomondan oilasiga ta'sir ko'rsatayotganlar bor. Endi ta'lim deymiz, hozir Abdulla Avloniy aytgandek, ta'lim bu yo mamot yo hayot, xullas bizning kelajagimiz. Lekin kelajakka o'tmish bilan qurib bo'lmaydi. Shunaqa ibora bor pedagogikada. Agarda biz bolalarni eski qarashlar bilan, eski bilimlar bilan o'qitadigan bo'lsak, biz bolalarga kelajakka moslashtira olmaymiz. Mana tajribamda hozirgi yangi vazirimiz bular 9-chi vazir. Men 9-chi vazir bilan ishlashga muvaffaq bo'ldim. Nima demoqchiman? Masalan, hozirgi vazirimizga bir shunaqa sinov keldi, men o'ylayman. Bu haqiqatan ham baxt, chunki juda ko'p o'zgarishlar tizim o'z-o'zidan hamisha o'z shunaqa bo'lgan, bu tizim konservativ tizim, ta'lim tizimi.
o'zgarishlarni tez qilish juda ham qiyin. Lekin hozirgi paytda shu ta'lim tizimi qanchalik tez o'zgarsa, shunchalik O'zbekiston rivojlanishi ham tez bo'ladi. Bizda o'sha hali men ko'p gapiraman buni, kvantoviy skachok deymiz, shu kvantoviy skachok, kvantoviy shu bir qandaydir ko'tarilishi aynan ta'lim bajaradi. Boshqa hech qaysi soha emas, faqat ta'lim. Shuning uchun mana shu yerga yig'ilgan, shu jamoatchilik kengashidagi men o'yliman, yig'ilgan insonlar mana bugun yakshanba deb o'zini oilasidan vaqtini nima deydi shu bugungi yig'ilishga kelib bag'ishlaganlar. Albatta bular o'sha ta'limjon kuyarlari mana shularni qatoridaman. O'zi umuman olganda yakshanba mana navaralarim kuni, chunki ko'proq shular bilan bo'laydiman. Lekin haqiqatan ham O'zbekistondagi bütün o'sha yosh avlod deymiz, hayotga tayyorlanayotgan insonlar hozir ko'proq fokusimizda, shuning uchun biz bugun mana yig'ilib shu ta'limdagi o'zgarishlarni nimadan boshlaymiz, qaysi yo'nalishi muhimroq, qaysi yo'nalishdan boshlash kerak o'zi. Umuman ta'lim deganimizda biz hozir qanday ta'limni ko'ryapmiz? Bu kechirasiz, o'sha industrial nima degan davrda qolgan, o'sha sinfda o'tirib hali o'qituvchini savol javobiga to'g'ri savoliga to'g'ri javob bergan o'quvchimi, yoki bu ertaga o'sha O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarga hozir javob va o'zini joyini, o'zini kasbiy yo'nalishini mustaqil belgilab, o'zini bilim, ko'nikma, malakalarini yaxshilikka, yaratuvchilikka qaratadigan insonlarmi, yoki bular kechirasi o'sha to'g'ri javob beradigan insonlarmi? Mana ta'lim avvalambor, men o'ylayman, hozir biz belgilab olishimiz kerak shuni. Albatta, buni prezidentimiz juda bir yaxshi hujjatni imzolaganlar. Bu ham bo'lsa, o'sha O'zbekiston Respublikasining ta'lim tizimini 30-yilgacha rivojlanish konsepsiyasini qo'l qo'yib tasdiqlaganlar va bu bizga albatta dasturaviy bir hujjat. Lekin uni mexanizmlarini hozir aynan birinchidan o'sha Xalq ta'limi vazirligi, undan tashqari shu ta'limga jalb etilgan har bir inson shuni o'zini tajribasidan, o'zini bilimidan, uzoqni ko'ra olishidan, qolaversa yetakchiligidan, o'sha liderlik sifatlaridan shu maqsadga erishishi yordam berish kerak. Shaxsan men o'zimni vazifamni aynan shunda ko'raman. Boy aytganimdek, albatta tajribamiz bor. Tajriba bilan birga doimiy o'z ustida ishlash jarayoni bor, chunki shunaqa dunyo tez o'zgaryotki, aynan ta'limda ham mana ko'ryapmiz, texnologiyalar kirib kelishi. Lekin agarda bu yerda biz tahliliy har bir narsaga yondashmasak, bu yerda ham juda yomon tomonlari bo'lishi mumkin. Texnologiyadan o'zini ham yomon tomoni bo'lishi mumkin. Chunki masalan, ta'limdagi texnologiyalar ijodkorlikni, mustaqillikni to'xtatib qo'yishi mumkin. Shuning uchun har bir texnologiyani tanlayotganimizda umuman bizning mafkuramizga, umuman bizning urf-odatlarimizga, bizning madaniyatimizga to'g'ri keladimi yo'qmi, buni ham ko'rib borish kerak. Buning uchun shunaqa tizim bo'lish kerakki, buni o'sha monitoring qiladigan tizimi bo'lish kerak. Chunki bilamiz, masalan, G'arbda juda yaxshi bir tajribalar bor. Lekin ular ertaga bizda qo'llanilsa, bizda bir qandaydir balansli bo'lmay qolishi mumkinmi, yo'qmi, shuni biz ko'rishimiz kerak. Chunki shaxsan mana o'zim men maktabda ishlayman. Agarda oddiy narsadan oladigan bo'lsak, mana hozir ko'pchilik ota-onalar aytadiki, bolalarni yozuvga o'rgatmaylik, nima keragi bor kalligrafiya yoki nima kerak bor o'sha toza yozuvni, bolalar kompyuterda ishlayapti yo'q degan fikrlar ham bo'ladi-da. Bu yerda albatta fanni ta'siri. Nima uchun biz bolalarga masalan o'sha chiroyli yoz deb aytamiz? Chunki bu o'sha miyadagi jarayonlarni ishlab ketishida, miyadagi umuman tadqiqotlar asosida berilgan bizga bilimlarni biz albatta inobatga olishimiz kerak.
Çünkü eğer bola yazmasa, ertaga buna o'sha miyadagi markazlari bo'ladi, qandaydir boshqa markazga ta'sir qilishi mumkin. Mana mana shunaqa fandagi, ilmdagi yengilliklar juda tez kirib kelish kerak ta'limga. Mana masalan, aytadigan bo'lsak, 2017-yilda bitta yangi tadqiqot yuzaga kelgan. Unda aytilganki, agarda o'qituvchining fikri emas, даже masalan, oladigan bo'lsak, tafakkuri, mishleniyasi. Agarda ijodiy bo'lmasa, u hamma narsada birovni ayblasa, mana shunaqa o'qituvchilar bo'ladi, mana programmalar yomon, sharoitlar yomon, hamma yomon, o'ziga hech e'tibor qaratmaydi-da. Aynan shu fikri o'sha tarbiyalayotgan 30 ta 35 ta bo'lgan o'quvchilarga ham ta'sir qiladi. Mana qattan divanni ekspertlar chiqadi. Da, bir narsani yozsangiz, yaxshi narsani yozsangiz ham o'shani yomon joyini topib, o'shani yomon qilib ko'rsatsiz. Mana bu o'sha hali biz aytamiz, ikkita turdagi tafakkur bor-da, fiksirovanное mishleniye deyiladi-da. I nima? Rivojlanish fikrlash. Demak, o'sha mishleniye rosti deyiladi-da, rivojlanish, tafakkurni o'stirish. Demak, atrof muhtamas. Men o'zim nimanidir o'qolmadim, nimanidir vaqtida bajara olmadim, nimanidir oxirgacha yetkaza olmadim. Hamisha o'ziga qaratish. Qandaydir hodisa bo'lsa, chunki ko'rmamiz mana albatta bizaga bizadan nima desamki, bizaga bog'liq bo'lgan sabablar bor va bizaga bo'lmagan bog'liq bo'lmagan sabablar bor-da. Masalan, aytishadiki, 90% biza bilan bizaga bog'lanmagan sabablar bo'lchi. Mana bugun masalan yomg'ir yog'adi. Biz hech narsa qila olmaymiz. Yomg'ir yog'adi va nima deydi? Shu bor nima deydi? Borliq. Lekin bundan to'g'ri foydalanish ta rajdanlik pozitsiyamiz bor. Kimdir aytishi mumkinki, voy, mana yomg'ir, shaqa chiqmaymiz, uyda o'tiramiz. Kayfiyatim yomon va hokazo-da. Boshqa aytishi mumkinki, yomg'ir yog'adi, bu Alloh rahmati. Bu ertaga chorvachilik uchun juda ham yaxshi ertaga. Demak, bizda nima deydi? Chorvachilik sabzavotchilik yaxshi rivojlanadi. Suv bu bizani ob-hayotimiz, O'zbekiston uchun, iqlimimiz uchun, ayniqsa suv omborlari to'lish uchun yaxshi hodisa deyishda, albatta. Mana mana shu ko'rasiz, ko'p narsa bizani o'sha fikrimizga, tafakkurimizga bog'liq bo'lgan. Munosabatimizga bog'liq albatta. Ana bu narsa keyin bizani munosabatimizni belgilaydi. Biz kimdir ayblaymizmi, lekin yoki biz imkoniyat qidiramizmi? Va boy aytganimdek, yangi vazirga berilgan, men o'ylayman, bu juda ham yaxshi sinov. Chunki mana hozir shunday bir holatda yangi imkoniyatlarni topish, ijodiy bunga nima deydi, ta'sir ko'rsatish. Ta'lim tizimini yangitdan bir yangi shaklda, yangi nima deydi, yangi vazifalar bilan, yangi mazmun bilan yaratish, bu ham men o'ylayman bir nasiba. Firzopa, mana sizni ta'lim tizimidagi faoliyatingizga necha yil bo'ldi? 40 yildan oshdi. 40 yildan oshdi. 40 yildan oshiq tajribaga ega inson sifatida mana siz ko'rgan, siz bu sohadagi eng og'riqli, achinarli holatlarni ham guvohi bo'lgansiz, rivojlanishlarni ham qaysir ma'noda guvohi bo'lgansiz. Bundan deylik 5 yildan keyin ta'lim sohasini qanaqa tasavvur qilasiz va albatta o'zgartirish kerak shart bo'lgan bir nechta jihatlarni biroz eslab o'tsangiz. Men haqiqatan ham ko'p ishlaganman. Har davrni o'zini maqsadlari bo'lgan, o'zini haligi nima deydi, natijasi va jarayon bo'lgan. Men shularni kuzatib borganman. Qaysidir davrda juda ham qiziq jarayon bo'lgan, natijaga erishilgan yoki bo'lmasa mana oladigan bo'lsak, xususiy maktablarni. Bu juda ham og'riqli jarayon bo'lgan, lekin natijasi juda ham yaxshi bo'ldi. Mana hozir ham shu natijalar o'z ishini, o'z mevalarini beryapti. Demak, biz respublikada shu nodavlat ta'lim sektorini ro'yobga chiqardik. Bir xil paytlarda mana hozir aytadigan bo'lsak, hozir jarayon to'g'ri qiyin ketyapti. Gohida o'zimiz ham bilmaymiz qayerga ketayotganimizni, lekin natija bor. Chunki men yoshlarni, masalan, Astrom markazida o'sha mintaga yaqin o'tirib shug'ullanayotgan bolalarni ko'rsam, men bu natija yoki bo'lmasa mana IELTS olaylik, oldim nima deydi, 100 taga ham bormasdi bu raqamlar. Hozir qanchadan qancha bolalar shu IELTS topshirib, biz realni shularni ko'ryapmiz-da, real holatni ko'ryapmiz shu bolalarni. Masalan, men hali 11-sinfni bitirmagan
o'quvchilarim mana hozir 4 tasi topshirdi. Shundan 2 tasida 7.5, bittasida 7, bittasida 6. Mana endi 4 tasi topshirdi. Hali o'quv yili tugagani yo'q. Demak, bolalarni o'zida juda motivatsiya kuchli. Yoki bo'lmasa mana ko'ramiz, dunyoda o'sha shaxmat bo'yicha yoki boshqa matematika olimpiadalarida, fizikada yoki bo'lmasa aniq fandada yoki ingliz tilida biz ko'ramiz, unaqa natijalar bo'lmadi. Demak, bolalar tizimdami yoki tizimdan tashqarimi, baribir bolalar o'qiyapti. Albatta buni tizim har doim o'lchab borish kerak. Nimalar ta'sir qilyapti shunga ham? Qaysi dasturlar, qaysi hali onlayn, nima deydi, internetdagi qaysi programmalar, masalan, Coursera'da men bilaman, bolalar o'zi ham kirib o'qiyapti. Demak, o'sha yerdan raqamlarni olish kerak. Bizda metrikalar bo'lish kerakki, umuman olganda qaysi davlat tizimi yoki nodavlat tizimi bo'ladimi yoki bo'lmasam bu o'sha alternativ ta'lim olish tizimlarimi qatta ko'proq bolalar qiziqishi bildirib va etda nima bilan qiziqtira olishyapti shu bolalarni. Demak, biz ham shu tizimimizni tashkil qilayotganda shu nima deydi, aytiladi, ключевые показатели deymiz yoki bo'lmasam o'sha metrikalarni olib biz o'zimizni tizimga ham kiritishimiz kerak. Chunki masalan, men aytolmayman, ta'lim har doim bo'lgan bo'ladi ham. O'sha 5 yildan keyin ham bo'ladi. Lekin qanchalik haligi nima deydi, yetakchiligi, maktablarning yetakchiligi yoki bo'lmasam mana hozir qonunimizda shuni nima borki, maktablarning ta'lim turlari har xil bo'lgan. Yangi ta'lim to'g'risida qonunda masofaviy ta'lim ham bor. Agar ertaga shuni mexanizmni ishlab masofaviy ta'lim bo'ladigan bo'lsa, ertaga bolalarga huquq beriladiki, maktabga emas, balki masofaviy virtual tizimda, maktabda, virtual maktabda, virtual o'zini sinfida ham bola o'qishi mumkin. Mana shuni qonuniy tomonidan hozir ruxsat berildi. Men o'ylaymanki, albatta har bir insonda tanlov bo'lishi kerak. Chunki agarda biz erkinlikni tan olsak, haqiqatan ham buni nafaqat hali qonunchilikda, lekin bola erkinlik asosida o'zi ta'lim turini, ta'lim shaklini, ta'lim uslublarini va ta'lim dasturlarini o'zi tanlash kerak. Lekin davlatda har doim albatta standartlar, attestatsiya, akkreditatsiya, demak, o'shani masofaviy olgan ta'limi ertaga hujjati любой davlatga o'tish kerak. Masalan, o'sha oliy ta'lim muassasasiga qabul qilayotganda uni validnosti bo'lishi kerak, u mos kelishi kerak. Va albatta eng muhimi ta'limi o'zim vazifasi ham shuki, u ertaga yetuk kadr bo'lishi kerak. U haligi Xitoyda yoki bo'lmasam Amerikada ish qidirish kerak emas. U O'zbekistonda ishlab, yonida oilasi bo'lishi kerak. Uni bolalari, kechirasiz-ku, u o'zari chet elda 5-6 yillab yoki 10 yillab yurish kerak emas-da, mana bitta bolalar yolg'iz oilani dodalarning qo'lida tarbiyalanish kerak emas. Yoki bo'lmasam haligi ko'chaga chiqib ketib har xil nimalarda uyushmalarda yurish kerak emas-da, u ota-onasining yonida, ota-onasining muhabbatida, nima deydi, sevgisida, nima deydi, yordamida ota-onasini yaxshi inson namunasi sifatida ko'rib, undan ma'naviy oziq olish kerak va o'sha o'zini ota-onasiga o'xshagan inson bo'lish kerak. Chunki ertaga shunaqa bo'lishi mumkinki, mana ko'p shu narsa to'g'risida o'ylayman, ota-onalar mana hozir ota-onasi ham ketadi chet elga ishlashga, bola bu yoqda, aynan o'sha ota-ona kerak vaqtida ota-ona yo'q. Bolalar ota-onasiz o'sgan bolalar mutlaqo boshqacha. Chunki bola muhabbatda o'sish kerak. Mana endi tasavvur qiling, u ota-ona qaraganda bari qaytib keladi shu yerga. Lekin bu bolalar u ota-onaga xizmat qilmaydi. Xuddi ular qanaqa pul jo'natib bolasini tarbiyalagandek, bu katta bo'lganda o'sha qari ota-onalarini bu yaxshi nima deydi, yaxshi sharoitda pul berib ota-onasini balki qandaydir qariyalar uyida yoki boshqa joyda qarichilik davrini bunaqa vaziyatlardan o'zi saqlasin. O'zi saqlasin, shuncha biz hozir o'ylashimiz kerak. Iloji boricha tarbiyani, ta'lim tarbiyani biz o'zimizni tizimimizda, lekin u tizimimizni mukammallashtirishimiz kerak albatta. Buni juda ham bir yuqori darajaga olib chiqishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Shuning uchun naslimizni, nima deydi, millatimizni saqlab qoladigan hozir faqat ta'lim. To'g'ri. Feruza opa, yana bitta savolim bor. Ko'pchilikdan eshitamiz, endi oddiy xalq uchun xususiy maktablarda bolasini o'qitish orzu, lekin biroz cho'ntagi ko'tarmasligi mumkin, qimmat deyish mumkin. Nima uchun xususiy maktablar qimmat? Yoki bo'lmasa, nima desam ekan, ularni xususiy maktablarni narx-navolarini belgilashda qandaydir bir mezonlarga amal qilinadimi?
qanaqa belgilanadi narx-navolari, ularning narxlari nima deydi, qimmat bo'lishiga sabab nimada? Mana masalan, siz nodavlat ta'lim muassasalari uyushmasi raisi sifatida nimalar deya olasiz? Bu yo'nalishda ham muammolar bormi aynan? Albatta muammolar bor. Endi oladigan bo'lsak, umuman xususiy sektorda ish nima deydi, mulk egasi, umuman mulk emas, aniq biznes egasi o'zini puliga, o'zini o'sha startapi kapital deyiladi, shunga ochadi. Maktab infrastrukturasi juda ham murakkab. Unda bilasiz, nafaqat o'sha parta yoki doska olish kerak. U doska ham oddiy doska bo'lish kerak emas. Zamonaviy ta'lim berish uchun hozir zamonaviy uskunalar kerak. Undan tashqari o'qituvchilar. O'qituvchilarning salohiyati juda ham muhim. Yaxshi zamonaviy ta'lim bu avvalambor umuman boshqa uslublar, boshqa texnologiyalar, ko'p nima deydi, o'qituvchi o'zining ustida ko'p ishlash kerak. O'qituvchini umuman rivojlanishi uchun juda qimmat programmalar olinadi. Endi u ikkinchisi, uchinchidan xususiy maktablar nafaqat ta'lim beradi. Ular qarang, o'qitlanishni tashkil qiladi. Ular tibbiy xavfsizligini ta'minlaydimi? Ha, albatta, hozir aytaman sizga buni. Tibbiy сопровождение. Hozir. Tibbiy sug'urta emas. Yo'q. Tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi. Albatta, uning prevenkasi bormi, uni vitaminlashtirish hammasiga e'tibor beriladi. Juda katta infrastruktura umuman olganda va kommunal xarajatlar. Mana ko'pchilik maktablarimiz ijarada o'tiradi. Ijara haqqi. Xullas, bu lekin eng asosiy mablag' ota-ona to'laydigan mablag' albatta o'qituvchining oiligiga, uni rivojlanishiga ketadi. Undan tashqari o'sha kechgacha bo'lishi, qo'shimcha ta'lim xizmatlari. Mana oladigan bo'lsak, qo'shimcha ta'lim xizmatlaridan eng qimmati bu STEM yo'nalish, chunki yetta o'sha kompyuterlar, yetta o'sha robototexnikaga taalluqli narsalar, yetta injeneriyaga juda katta o'quv komplekslari kerak bo'ladi va hokazo. Lekin har bitta xususiy muassasa o'zi ta'limiy dasturdan kelib chiqqan holda albatta kalkulyatsiya degan narsa bor, hammasi belgilaydi shuni. Endi men bir narsani xohlardim. Men sizga rostni aytaman, bu tadqiqotlar yana masalan, ko'pincha tadqiqotlar o'tkazilib, o'zbeklardagi mashinalar soni, oila har bir oiladagi mashinalar soni, gadjetlar, telefonlarda, vot shularni hammasini agar oladigan bo'lsak, bu yerda masala nimaga kelib taqaladi? Bu o'sha maktab uchun to'lovmi yoki bu investitsiyami? Men har doim bizga kelgan ota-onalarga aytamanki, sizlar xizmatlar uchun to'g'ri to'lanadi bu narsa, lekin asosiy bu fikr bo'lish kerakki, men bolam uchun hozir investitsiya qilaman deb. Chunki bu investitsiyalar keyin albatta dividend beradi. O'zini oqlaydi. Shuning uchun ta'limga o'zi umuman shunaqa qarash kerak. Men xursandman, hozir mana davlatimiz mana shu to'ylarni chegaralab qo'ydi. Oldin qarang, qancha pulli to'ylarga ketardi. Lekin shu pullarni ko'pchilik inson bolasini ta'limiga xarajat qilmasdi. Lekin hozir aholimiz ham, umuman jamoatchilik ham tushunib qoldiki, bolalarga ta'lim, yaxshi ta'lim bersangiz, demak ertaga katta bo'lganda albatta u yaxshi yetuk o'sha kadr bo'lib yetib chiqqandan keyin oilasiga boy etganlik, oilasiga ta'sir ko'rsatadi moddiy tomondan. U o'sha qancha yaxshi ishlab ko'p pul topsa, demak u birinchi navbatda oilasiga, keyin o'sha jamiyatga ham qandaydir hissasini qo'shadi. Men ham oldin biznesga biznes sifatida qaramasdim. Men aytardim, keragi yo'q, faqat shu bolani o'qitsak bo'ldi degan. Lekin mana hozir biznes sifatida qaraganimizdan keyin qarang, o'sha topgan mablag' evaziga biza hozir 10% kam ta'minlangan oilalar farzandlarini ham tarbiyalashga muvaffaq bo'ldik. Mana bizda har xil kasal bolalar bor, kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan insonlarni, demak, o'sha topgan mablag'imiz evaziga biz yaxshi sifatli ta'lim beramiz. Bu ham tizimni yaratilganligi, men xursandman. Aynan hozir nima uchun prezidentimiz tomonidan, umuman davlatimiz tomonidan xususiy sektorni rivojlantirishga yana qo'shimcha mana imtiyozlar berilyapti. Yaqin kunlarda ham eshitgan bo'lsangiz kerak, agarda ota-ona bolasini
xususiy maktabga bersa, demek 3 milyon miqyosdagi 3 milyon mablag' mablag'idan o'sha 3 milyon belgilangan, demek shundan soliq olinmaydi ota-onadan. Agar 3 milyon so'm bir oyga to'lasa, soliq olinmaydimi? 3 milyon belgilandi, chunki bir xilmanda, masalan, bizning maktab soliq qimmatroq, qaysidir maktab arzonroq bo'lishi mumkin. Demak, o'sha 3 milyon so'mlik ota-onani maktab to'lovi haligi soliqdan ozod etiladi. Bu ham yaxshi nima. Hozir mana kuni kecha biz Moliya vazirligida uchrashuvimiz bo'ldi. Erta ham bizdan takliflar kutib qolishdi. Albatta, biz o'sha kreditlar masalasiga yoki bo'lmasa o'sha maqsadli yer ajratish masalasiga o'zimizni e'tiborimizni o'zimizni davlat ishchilarining diqqatini qaratishga harakat qildik. O'ylaymanki, bu ham kelgusida balki shu tarmoq rivojlantirishga o'zini pozitiv nimasini ta'sirini ko'rsatadi. Nimagaki hozir oladigan bo'lsak, O'zbekiston eng aytmoqchi edim, bola ko'p tug'iladigan davlat. SNG davlatlarining ichida yiliga shu millionga yaqin bolalar tug'iladi. Endi tasavvur qiling, agarda masalan bitta hududda tug'ilsa, bitta maktab davlat qurib berardi-da, shu bilan masala yechilardi. Lekin u bolalar butun respublika bo'yicha tug'iladi. Shuning uchun birgina maktab qurish bilan bu masalani yechib bo'lmaydi. Shuning uchun o'sha davlatdan qandaydir ma'lum bir yukni olish uchun shu xususiy sektorni rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Rahmat sizga, Feruz opa. Fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. İçkarıda cüdayan bir kızgın acayip suhbatla keti yaptı. Keliyim ana şu uçura şuge sizini kuzatıp koyamız. Ve yana kelgusda sizden birkaçı suhbatlar üçtürüş niyatı da hazırca sizden hayırlaşamız. Şu payet geçim ana 40 yıldan aşık vaxt mobaynada aynen talim sohasıge o cizine tınımsız bir hizmetler izni sizni. Mana shu paytgacha 40 yildan oshiq vaqt davomida ta'lim rivoji uchun o'z hissangizni qo'shib kelgan insonsiz, bundan keyin ham aynan mana shu sohada ta'lim rivoji uchun hissa qo'shishingizda kuch g'ayrat, shijoat va omad tilab qolamiz. Alloh nasib etsin. Rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Kesishlar bir xil bo'ladi. Ha, kesamiz. O'zingiz bilasiz. Adashib ketgan joylarimizdan endi tozalaymiz, xudo xolasa. Rahmat sizga. Aytgancha anaqa mikrofonni shunda ovola qo'ying. Mani Feruz opa. Charchamay, hay. Hormang, qalaysiz? Yaxshimisiz? Keyingi suhbatdoshimiz kim? Alo opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Anaqa Mohira turdimi, Mohira? Shundoq anaqaga men uni Telegramiga lokatsiya tashlab yubordim. O'sha lokatsiyaga uni dostavka qilib jo'natib yuborsin, Yandex'dan dostavka chaqirsin-da. Kiraman hozir. Tezroq opa, men intervyuga kirib ketyapman-da. Shunda assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tezroq jo'natib yuborsin. Jo'natib yubordim men manzilni Mohiraga, Telegramiga kirsa biladi qayerga jo'natishni. Lokatsiya, assalomu alaykum. Lokatsiya tashlab yubordim. Ha, o'shani shunday. Agar tushunmasa Chehroniga telefon qilsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? На русском или на английском? На русском лучше. На русском? Да. Мне чуть-чуть неудобно на русском разговаривать. Мне удобно на узбекском. А вы сможете, да? Хорошо. Сейчас, минуточку. Просто. Çünkü çöntekiye karar, korkaya karar oraya bulasınız. Hazır.
qancha vaqt? Islom aka rus tilida intervyu ola olasizmi? Islom aka mi? Ha, so'rab ko'ring, ola olasizmi? Bo'ldi. Ismingizni Alisher Isayevdan. A bizni ket mana primoyga hozir men ham chiqmoqmanmi? Primoyda. Do'stup suvqa. Ha, o'shnaqa. Ko'p odam ko'radigan kanallarimdan. Aha, bo'ldi. Biz chunki vabshe bemalol gaplashib o'tiramiz-da, yana efirni tashlab ketsinlar. Prosta bizda hozircha chiqib qo'ygan paytingiz mashinani qo'yib qo'yganingiz yaxshi ekan. Petitsiyani qo'yib chiqqaningiz. Men tushunmayman, men bittinglar onlayn do'stlar, live'da do'stlar bittinglar. To'g'ri, конечно. Yo, live do'stlik pasilka, de? В роли Курон. Болит, ты забыл похоже, да? Hozir boshqa odamni chaqiradilar, ular bilan bu yerda o'zbek tilida olamiz. Bu tepada olamiz. Hozir o'zbek tilida. Qaysi tepaga chiqamiz? Tushada tepa nima bo'ladi? Spasibo vam большое. Lekin biz efirni o'chirmaymiz. Xo'p. Petlisiga anaqa ketaveradi, mana shu yerda turadi. Agar kimdir bo'lsa, shundoq boshlab ketursa bo'ladi. Hamma narsa tayyor, prosta agar suv qo'yib, choy qo'yib, prosta spikeriyon qodalikka chiqmoqchi ekanda. Spikeriyon to'xtang, men hozir ketadigan joyim bor-da. Imkon qadar men ko'proq spiker bilan tez-tez olib chiqib ketishim kerak, uzoq yarim soat. Bo'lmasa petlisiga qo'yib turing, mana shu yerda joy qo'yaman. Abitga chiqsa, yo'q yo'q deyapti. Qancha bitta odamni bersam, men o'sha bilan suhbatlashib ketaman, chunki Thank you.